Ya katta boylar ham ish qilar ekanda. Ye, da aka. Assalomu alaykum. Siz Charchamayapsizmi aka? Ishlaringiz yaxshimi? Mehnatga yeverar ekan. Aka, mana nasosni 11 15. O'tgan yili 750 dollar sotgan nasosimizni 680 dollar tayyor ramalar bilan olib ketish mumkin. Ho, Bundan tashqari 650 dollar sotgan narsamizni 600 dollar qilib qo'ydik. Komplekt tayyor holatda. Ha. Bundan tashqari 500 metrga haydab ketish kerak degan akalarga. Tepaga, ya. Tepaga mana bemalol haydab beraveradi. 500 metrda hazillashyapsizmi siz? Aka, Har xudo safar xohlasa 500 o'zimizni nimamizdan kelib chiqqan holatda gapiryapmiz, javob beramiz Bu ertaga. bo'ldimi shunaqa voqea? Sodir bo'ldimi? Surxondaryoga Hayotiy voqeami berdik. bu? Hayotiy voqea aka. Yo, fantastikami? Yo'q, xudo xohlasa uyalib qolmaymiz. Bo'ldi. Javob beramiz. 300-400 metr 500. Bundan tashqari 350 tonna video davomida ishlagan videolarni qo'yamiz. Xohlasa Texnika o'z Qo'qon Telegram kanalida bor. Buni bilgan biladi aka. Ha? Bilmagan o'zi biladi. Bilmagan o'zi biladi. Qancha dedik buni? 750 sotilarda bu. 650 dollar sotilardi, 600 dollarga tushirib qo'yganmiz aka. Bu Yana ham ramalari 600 bilan dollarga? tayyor holatda 600 dollarga tushirib qo'yganmiz. 600 dollar qilib beramiz. 750 sotiluvdimi o'tgan yili bu? Yo'q, mana o'zi 750 dollar sotilgan, buni 680 dollar qilib qo'ydik. Voy, gap yo'q. Hamma narsa tayyor, ha, mana shu Xudo xohlasa hamma narsa tayyor. Shuni olib borib ishlatsa bo'ldi Salarka aka. bilan Balon suv desa bo'lsa balon bo'ldi. qo'yib beramiz. Salarka bilan suv. Bundan tashqari bu yerda tepada krannik, обратка hamma yo'g'ini agar заказ qilsa tayyorlab ham beraveramiz aka. Baloni bo'ladimi hozir men aytgan Yo'q, narxingiz? o'zi bu hozir bu balonni olib kirib olib chiqqan qo'yganmiz aka. Hop, bu siz aytgan narxda nimalari chiqib kiradi? Biz aytgan narxda aka hozir mana chamadoni bor, kul klapini bor, o'zi bor, statib tatirlarni qo'yib tayyor qilib qo'yganmiz. Shu holatda chiqib Panosichi, ketadi. ramasichi. Ramasi ham komplekt Ha, ichida. aka. baloni yo'q xolos. Baloni yo'q xol. Baloni bu balon dalada yurmaydi. Agar заказ qilsa kattaroq balon qo'yib berishimiz mumkin. Bo'laveradi, bo'laveradi. Voy, kuchlisi kuchli baribir, ha. Kuchlisi kuchli. Albatta kimga shunaqa salarkana so'zlar kerak bo'lsa, ramalar bilan mana tayyor holatda qilib qo'yganmiz. Bemalol доставка 12 ta viloyatga bor. Ishlagan videosi o'sha Texnika uz Qo'qon Telegram kanalimizda. Bo'ladi. Hop, to'klilarni ham bitta ko'rsatib bering. Endi vaqtingiz bo'lsa, bo'y. Aka, bo'ldi. Men uchun, ha. Hop, bo'ladi aka. Jodi deysizlarmi? Hamma narsa bor mana. Aka, bemalol ko'rishi mumkin mana. 3 metr, 3 metr metr. Suv tagida turadi. Suvni tagida turadigan so'zlar bular aka. Eng arzoni qanchadan boshlanadi? Eng arzon 900 ming so'mdan boshlanadi, 2,5 million so'mgacha bor. Nechi uni og'zi? 50 lik bo'ladi. Bular 20 lik. Mana ular bor, 50 dan 100 gacha bor. Bo'ladi. Bular центробежный aka. Центробежный lar 350 dollardan 2300 dollargacha bor. Заказ ga undan kattalarini заказ ga ham kelib kerak bo'lsa olib kelib 30 beraveramiz. Metr chuqurdan chiqarib beradi bular. Haydab beradi aka. Bilet 5-6 metrdan tortib, u 20 metr подъём bo'lsa 600-700 metrga bemalol haydab beraveradi. 600-700 metrga. Ha. Endi umuman hamma narsani yechimi bor aka bizda. Bo'ldi, bo'ldi. O'tgan yili Suv bo'lsa bilasiz, yechim yo'q edi. Bundan tashqari mana og'zi yuzli aka mana aytyapti mana. 22 kilovat 65 tonna soatiga suv tashlaydi. 85 metr pastlik. O'ylab ko'ring aka, 85 metr pastdan tepaga chiqarib haydab beradi. Qoyil. Mana shular hamma turidan bor. Eng Hammasi kichkinasi narxi turidan qanchadan bor. boshlanadi? Narxi 2,5 million so'mdan kichkinalar boshlanadi. Boshlaymiz. Undan tashqari ketaveradi. Bo'ldi. Hop, benzinlilar ham bor. 900 mingdan boshlanadi akalar. 900 ming so'mdan 1,5 milliongacha bor. Bular 3 million so'm. Benzin, gaz, propan hammasiga ishlaydi. Bo'ldi. Запчасть larda muammo yo'q. Запчасть lardan hech qanaqa muammo yo'q aka. Hamma narsa bor. Bo'ldi. Dori apparat deysizlarmi, stabilizator deysizlarmi? Kompressorlar, bunaqa Karcher мойка xizmati ham bor, o'zi yuradigan ko'chma Karcher. Nima 300 talik kunda dedingmi, nima deding? Ha. Bular 300 talik pompa aka. Haligi Pompa. Tonna tonnalar suv chiqaraman degan fermer akalar. 50 gektar, 100 gektar bor akalar. Nomer ekranda aloqa. Telefon nomerlari alohida telefon nomer. Bemalol telefon qila olasizlar. Menga vaqt Aka, ajratib kattakon narxlarni rahmat aka. aytganingizga rahmat. Sizga ham rahmat kelganingizga aka, Sog' bo'ling. hurmat qilib.